savol, xorijda tahsil olaman. O'qishimni O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasasiga pivot qildirmoqchiman. Arizani onlayn topshirsam bo'ladimi va qachondan qabul boshlanadi? Har yili xorijiy va nodavlat oliy ta'lim muassasalarida respublikamizning davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishni ko'chirish bo'yicha onlayn ro'yxatdan o'tish 15-iyuldan 5-avgustga qadar shu kuni ham amalga oshiriladi hamda ular uchun belgilangan imtihonlar 5-avgustdan 30-avgustga qadar bo'lgan muddat oralig'ida o'tkaziladi. Talabalar tomonidan onlayn arizalar bilim va malakalarni baholash agentligining my.uzbmb.uz sayti orqali topshiriladi. Bularni ham shunday qilib bir ro'yxatini tuzib, bularga ham bir to'lov joriy qiladigan vaqt kelmadimi o'zi? O'zbekiston xazinasi ham bundan ozgina bo'lsa ham bir haliga o'zini nasibasini olsa va bu tushgan pullarni ertaga mana haligi kambag'allikka qarshi bizda mana vazirlik bor, o'sha vazirlik olib haqiqatdan ham shu kambag'al yetim yesirlarga ishlasa, foydalansa, byudjet manfaati nuqtai nazaridan bu to'g'ri ish bo'lardi-ku. Mayli, biz ularga qo'shimcha dunyo bo'ylab kanalini ruslashtirib berdik qaytanga. Ha, mayli haligi 100 dollar to'lamasin, lekin bir hisobini olib kamroq qiymat to'lasa ham har qalay bu O'zbekistonning xazinasiga tushadigan pul. Rim deganda, rus kishisi aytganda, Rim qullarni boshqa davlatlarni bosib olib, qul qilib olib kelib Rimda ishlatgan. Bu Rossiya hozirgi yangi Rim, lekin farqi qullarni o'zi keladi bizga. Va bu mana shuni biz ishlab chiqqanmiz degan shu konsept. Tasavvur qiling. Shunday qildikki, o'zlari keladi Rimga qullar. Bu demak, shuni yorib chiqib ketish kerak edi. Birlashish kerak, sanoatni rivojlantirish kerak, islohotlar qilish kerak, yerni o'sha xalqqa berish kerakdir balki. Chiqib ketish kerak boyagi shu imperiyaning ta'siridan. Shunda hech kim